Madina, haliyam Instagramda video ko'rib o'tiribsanmi? Холодильник dan masalliqlarni ol. Xostangi zo'r chizkeyk retseptini o'rgatib qo'yaman. Bitta stakan muzdek suvga bir osh qoshig'i jelatin solib, yaxshilab aralashtirib, холодильник ka olib qo'yamiz. Chopper yordamida 400 gramm pecheneni urvoq holatiga keltirib olamiz. 100 gramm xona haroratida erigan saryog'i solib, yaxshilab aralashtiramiz. Qolipimizga solib, chetlarini stakan yordamida бортик qilib olib qo'yamiz. Endi navbat начинка siga. 400 gramm tvorog ustidan зайчик quyultirilgan sutlarni solamiz va Purmilkini 35 foizli smetanasidan solib, yaxshilab blender yordamida aralashtirib olamiz. Однородный massa bo'lgandan keyin jelatinimizni olamiz, холодильник dan микроволновка da yoki водяной баня da yaxshilab eritib, ustidan quyib, yana bir aralashtiramiz. Qolipimizni ustidan quyib, 4 soatga холодильник ka yuboramiz. Bu orada ustiga ganajini tayyorlashni boshlaymiz. 50 gramm qaymoqni ustidan bitta plitkani solib, yana водяной баня yokida микроволновка da eritib, shunaqa tayyorlab olamiz. Холодильник dan chizkeykimizni olib, ustidan ganajni quyib, shu ko'rinishda aylantirsak, bir tekisda bo'ladi. Yana 1 soatga холодильник ka olib qo'yamiz. 1 soatdan keyin kessanglar, shunaqa mazali, og'izda eriydigan chizkeyk bo'ladi. Buni hattoki sotuvga chiqarsanglar ham bo'ladi. Bu videoni Madinalarga yuborib qo'ying. Agar sizga retseptim yoqqan bo'lsa, layk, kommentariy yozib ketsangiz, juda ham xursand bo'laman. Sahifamga obuna bo'ling.